boyda. Kim ko'ribdir? Insoniylikning eng go'zal fazilatlarini o'z qo'shiqlarida tarannum etuvchi san'atkor, O'zbekiston xalq artisti, Bobur nomidagi xalqaro davlat mukofoti sovrindori Ma'murjon To'xtasinov poytaxt radiosining dilnavo dasturi mehmoni. Muxlislarim, meni bir marta yaxshi ko'rsalaring, men sizlarni 100 barobar yaxshi ko'raman. San'atkorning samimiy suhbati va qalb kechinmalaridan tuzilgan musiqiy dastur 8 may shanba kuni soat 11:00 da hamda takroran 9 may yakshanba kuni soat 16:00 da dastur muallifi Nodira Muhammadjonova eshittirishida yaxshilik va ezgulik bilan yo'g'rilgan qo'shiqlardan bahralar oling. Shodlik qayg'uling. Assalomu alaykum aziz poytaxt radiosini muxlislari, aziz do'stlar, shinavandalar, milliy qo'shiqlarimizni yaxshi ko'radigan muxlislar. Avvalo men mana shu poytaxt radiosini ijodkorlariga o'z minnatdorchiligimni bildirishga qaror qildim. Chunki bizni shu Farg'onadan taklif qilib, shinavandalar bilan yuzma-yuz mana shunaqa suhbatlashish san'atkor uchun bir katta baxt. Agar sizlarga o'xshagan ijodkorlar chaqirmasa, eshituvchilar bilan birga-birga bu qo'shiqlarimizni yodiga solib turmasa, menimcha ijodkor juda chetlab qoladi. Avvalo sizlarga, ijodiy guruhga juda ham katta rahmat. Men ko'pincha Toshkentdan o'rtoqlarim qo'ng'iroq qolishadi Farg'onaning oltarig'iga. Hozir poytaxt radiosida baloncha ashulangiz ketyapti deb qoladi. Bu endi san'atkor uchun juda bir katta baxt. Men Farg'onani Oltariq degan bir tumanida, Yangi Qo'rg'on qishloq qoralar yig'inida shu dunyoga kelganman. Dadamiz nemis tili o'qituvchisi bo'lishgan, onamiz uy bekasi bo'lishgan. Bizi dadamiz Salimjon aka bizni qo'limizdan yetalab shu musiqa maktabiga yetalab borgan. Rishtondan kelib orasi 20 kilometrdan bizi domlamiz To'lqinjon aka Ergashev hozirda yo'q, joylari jannatda bo'lsin deymiz. Biroq ustozlarida Rubob sinfida shu odamni qo'lida o'qidim. Maktabni bitirib Qo'qon avtoyo'l texnikumida o'qidim. Avtomobillarni eksploatatsiya qilish bo'limini bitirib, u yerdan keyin Toshkentga ajoyib ustozimiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ikromjon aka Bo'ronov bizni shu yetalab olib kelib, mana shu yerda 2 yil qo'llarida harbiy musiqa ansamblida xizmat qilishga to'g'ri keldi. Bu odamdan ham ko'p minnatdormiz, ko'p narsalar o'rganganmiz. O'zim demak 1958-yilda tug'ilganman. İlk qo'shiqlarimda shu maktabda o'qib yurganimda rubob cholib shu vatan to'g'risida, yoshlik to'g'risida, ayniqsa shu Fahriddin Ma'riflarning qo'shiqlarini, Komiljon Borat qo'shiqlarini, shu Oribxon Hatamov, Qobiljon Yusupov ajoyib ustozlarning qo'shiqlarini eshitib katta bo'lganmiz. Baxtimizga borlari omon bo'lishsin. Armiyadan keyin Toshkent davlat madaniyat institutini xalq ashula va raqs ansambllarining badiiy rahbari bo'limini bitirdim. Bu yerda ko'p bastakorlar bilan birga-birga bo'lib, ularni qo'lini olish nasib qilgan, ularga shogird tushganman. O'sha Rahmatjon Tursunov, To'lqin Toshmatov, mana hozir O'zbekiston xalq hofizi Alijon Erkayevlarning qo'lida Tohir aka Yo'ldashev rubobdan dars berishar edi. Ularni sanasiz juda ham ko'p. Saodat opa Yo'ldasheva. Bunchalar ham ishlaring g'alat. So'zim tingla dunyo bir muddat. Bunchalar ham ishlaring g'alat. Yaxshilarni g'amlarga kutib, yomonlarga qilding. Yaxshilarni g'amlarga ko'mib, yomonlarga qilding muruvvat.
farozingni qandoq qo'yasan. Bir kam dunyo, bir kam dunyosan. Farozingni qandoq qo'yasan. Bir kam dunyo, bir kam dunyosan. Nokaslarni bor qiladirsan. Kimki haqsiz qona qiladirsan. Egrilarga ishmisan so'zlan. Nechun g'alat qona qiladirsan. Kimni xurlab, kimni suyasan. Bir kam dunyo, bir kam dunyosan. Kimni xurlab, kimni suyasan. Bir kam dunyo, bir kam dunyosan. Barchaga teng bo'lgin dunyoga. Hammaga ham bir ko'z ila boq. Kel ishlari o'y bo'lgin dunyoga. Yorug' dunyosan. Endi yetar bo'lma ro'yosan. Yorug' dunyosan. Endi yetar bo'lma ro'yosan. Yorug' dunyosan. Yorug' dunyo, yorug' dunyosan. Qo'shiq shunday narsaki, hech kim ashulani yomon aytay, faqat o'sha yaratganda o'zi qanchalik shu bergan bo'lsa, shuni ijro qila olasiz xolos. Hamma ham sahnaga zo'r aytaman, balki o'sha Ma'murjon Uzoqlardan ham zo'r aytaman deb o'rtaga chiqadi, lekin o'sha yaratganda o'zi shu qancha bergan bo'lsa, shuni ijro etadi xolos. Qo'shiqda faqat ovozni o'zi bilan bo'lmaydi. Bu yerda hissiyot degan narsa bor, dard degan narsa bor. To'xtamay baqiraversiz, bu ovoz konkursi emas qo'shiq aytish. Qo'shiqda baqirish kerak emas, aytish kerak emas, qo'shiqni kuylash kerak. Bu narsa juda ovoz rejissyorlariga juda katta narsa bog'liq. Men ashi 1986-yili institutni bitirganman. Shundan keyin 86-yilda birinchi ijodimni men radiodan boshlaganman. O'zbekiston radiosida yarim soatlik tanishing yangi ovozlar degan radioda ajoyib muharrir bizning ustozimiz o'sha Nuriddin aka Aminjonov degan akamiz birinchi bo'lib bizni efirga olib chiqqan. Bundan keyin O'zbekiston televideniyasida hatto aka Xotam
Hatamov muharrirligida birinchi bo'lib dutor va tambur taronalarida o'sha Oribxon Hatamov, Fatima Borotova, O'rinboy Nuraliyevlarning ichida men ham shu ikkita qo'shiq ijro etish nasib qilgan. Birinchi chiqishim 86-87 yillar. Grand Plastinkaga ovoz yozish studiyasida ajoyib rejissyor, ustoz Anvarjon Tojiyev, ajoyib bir ovoz rejissyori buni o'shalarni qo'lida bir ikkita plastinka chiqarish nasib qilgan. Bittasi Dilrabolar, o'shanda Turg'un Alamatov bilan birgalikda yozish nasib qilgan. Qolaversa, Orzular parvozi degan yana bitta plastinkamiz chiqqan. Shundan keyin o'sha Yaxshilig' Bobur g'azali bilan O'zbekiston televideniyasining ajoyib rejissyori, O'zbekiston san'at arbobi Maqsud aka Yunusov rejissyor chaqirib qoladi, shu yangi ovoz kerak menga, shu Bobur degan video filmga deb chaqirishib, shu televizorda ko'rib qolib, bizga mana shu Boburni g'azallaridan aytib bering. Oddiy misol o'sha hamma qo'shiqlarimizni yozdik, Yaxshilig' degan joyda o'sha agar haqiqiy eshituvchi bo'lsa Yaxshilig'ni bir ikkita uchta joyida yig'lab aytgan joyim bor. Ana shuni Anvar akam bilan birgalikda ana shetini qo'shganmiz. Baqirmang, o'sha Bobur yig'layapti Yaxshilig' ko'rmasdan. O'sha joyda kim ko'ribdir ey ko'ngil ahli jahondan Yaxshilig' aytib qo'yish mumkin edi. Kim ko'ribdir ey ko'ngil ahli jahondan Yaxshilig' desiz tegmasligi mumkin odamga. So'zga qarab turib kuybastalanadi. So'zda o'sha his, san'atkorda eng birinchi hissiyot bo'lish kerak. Dardi yo'q bo'lsa ovoz dunyodagi jamiki mavjudotda bor. Hamma insonda o'ziga yarasha ovozi bor, hammaki dunyodagi mavjudotda o'zini ovozi bor. Uni faqat ovozni o'sha joyiga kelganda ishlata bilishda. Haliga aytganimdek, qo'shiqda kuylash kerak, baqirish kerak emas. Qo'shiqda aytmang, qo'shiqda kuylang degan narsa bor. Kuylash kerak. Avvalo men yana bir karra sizlarga yaxshiliklar tilayman. Ijodkorlarga men juda shunavandalarim yaxshi ko'ramanki, ba'zan aytishadiki, hali bir qo'shiqlar yarata olmadim. Nokamtarlik bo'lsa ham, men baribir bittami, ikkitami qo'shiqlarni yaratishga ulgurdim. Yaxshilik degan, buni umr derlar degan, hech bo'lmaganda mana shunga o'xshagan bitta-ikkita qo'shiqlar yarata oldik. Xudo xolasa, hali mana sizlarga yangi qo'shiqlarimni ham olib kelganman. Bugun hozir balkim mana shu ona haqidagi qo'shiq. Dunyoda hamma narsani yo'qotganingizdan keyin qadriga yetishni boshlaysiz. Borligida unchalik qadrlamaymiz. Keling shu Sayyora To'ychiyeva she'ri bilan peshonamga sig'magan onam degan qo'shiqni birga-birga tinglasak. Qo'zg'olmang ona Sumalaklar olib keldim mana Yana keldim qo'zg'olmang ona Sumalaklar olib keldim mana Nima deyin Ne deyin yana Nima deyin Ne deyin yana Peshonamga sig'magan onam Bekligimni ko'rmagan onam Thank you.
erkelenip çin suya olmadım. Közingizge termil olmadım. Erkelenip çin suya olmadım. Közingizge termil olmadım. Akırmalar alıp bir almadım. Akırmalar alıp bir almadım. Peşanemge sığmagan anam. Bekligimni körmagan anam. Lavlaydı çok. Bu dünyada sizde kası yok. Bu dünyada sizde kası yok. Peşanemge sığmagan anam. Bekligimni görmegen anam. Bekmen yurtga şunca azizmen. Özüm çınar, özüm ildizmen. Ama sizsiz cüde yalnızmen. Peşanemge sığmagan anam. Bekligimni körmagan anam. Ustun butun dasturxonim to'q. Yuragimda lovullaydi cho'q. Ustun butun dasturxonim to'q. Yüreğimde lavlaydı çok. Bu dünyada sizde kası yok.
dünyada sizde kası Peşanımga sığmagan onam Bekligimni körmagan onam Peşanımga sığmagan onam Bekligimni körmagan onam Juda Nodirxon, savollaringiz juda ham qiziq. Masalan, o'sha juda kamnamosiz deysiz. Balkim ustozlarda bir gapi bor. Sen iqtidorlilarga yordam bergan. Iqtidorsizlar bir narsa qilib yotib chiqishib oladi. U eshikni yopsang, bu eshikdan kirishadi. Bu eshikni yopsang, bu eshikdan kirib yo'lini topadi, kiradi sen oldinga, shu chiqadi baribir. Lekin bilasizmi, bizda biz uyatamiz. Biz uyatamizki, mana shu qo'shig'imni berib turinglar. Qandaydirki bizda bir shunaqa narsa bir istilo degan narsa bor. So'rasa beriladi qo'shiqda. So'ramagan narsaga mana shuni berib turinglar shularda degani ham qandaydir uyatamizmi bilmayman, nimadir bor, o'rtada qanaqadir bir parda bor. O'sha sizlar bilan yaxshi qo'shiqchilarning orasida. Balkim shudur bizni kamnamoligimiz, lekin bilasizmi, ajoyib bizni shinavanda xalqimiz bor. Yaxshini ham biladi, yomonni ham. Yaxshi qo'shiq deylik, yillar o'tadi. Oddiy misol mana Tavakkal Qodirovning qo'shiqlarini yaratilganiga. Tasavvur qiling bir o'zi san'atkor o'zi juda ham ko'p emas. Barmog'imdan sanangchi 10 taga boramagan. Meni fikrimda 10 taga ham bormadi deb bir-birga sanadim. 10 taga ham bormaydi. Bir hamma san'atkorman degan bilan, lekin odamlar eshitib balandroq qalbini ovozini bor ekan u deydigan san'atkorlarni bir sanangchi bormagan. Yo'q, 10 taga ham bormaydi. Afsuski ular kamtar bir chekkalarda turadi. Haligi da'vogarlar, da'vogarlarga da'vogarlardan qo'rqqan deydi. Da'vogarlar ham yo'qda hozir egallab yurishibdi. Ular ham yaxshi, bori yaxshi. Yaxshi bilan yomonni farqini ashular bildirib turadi. Agar ular ham bo'lmaganda, yaxshilarni qadri ketmay qolar edik. Haligi uch baholik da'vogar ovozi pardada turmaydi. Meni ashulaydimanni da'vo qiladi, urush qiladi. Menga nima navbat bermayapsizlar deb. Men majlisda ashulaytishim kerak deydi. Haligi yaxshi san'atkorchi mendan ko'pincha tadbirlarda ma'rakabi ikkita ayting. Qarasam mendan keyin endi 5-6 san'atkorlar bor. Bitta aytaman to'xtayman. Ikkita aytormaysizmi? Yo'q. Menga juda zarar bo'lsa, keyin ikkita aytiladi. Bo'lmasa bitta ham yetadi. Agar haligilarga navbat bering, ikkita ashillar bilan to'xtatib bo'psiz. 5 ta aytadi, 10 ta aytadi, urushadi bir-biri bilan, shu yaxshi emas. So'rasagina ashillar aytish kerak. So'rasa ashillar berish kerak. Ajoyib shinavandalarimiz bor. Ana bular hamma narsani bahosini xalqimiz beradi. Nimaga Ma'murjon Uzoqovni qo'shiqlarini mazza qilib eshitamiz? Jurohon Sultonovni qo'shiqlarini mazza qilib eshitamiz. Qarang, o'shandan bunday sanab kelsangiz Rasul Qori Mamadaliyev qo'shiqlarini mazza qilib 10 marta qaytarsangiz ham Orifxon Hatamov qarang bir o'zi 4 tada to'xtab qo'yapti qarang undan keyin mana Kamoljon otani yozib Tavakkal Qodirov bular sanoqlikda qani davomiylik qani davom etaversa ilohim yaxshi ustozlarimizni umri uzoq bo'lsin san'atlari boqiy bo'lsin menimcha sizlarga baribir men bilamanki xatlar keladi sizlarga qo'ng'iroqlar bo'ladi falonchini ashulasini men bilaman ki hozirgi mana shu radiolarimiz tijorat radiolari bor boshqa FM degan narsani nima qilishib olib ularni hayotda birov telefon ham qilmaydi bering deb hech ham shu na so'ramaydi yo xatam kelmaydi majbur aylantiriladi bu narsalar ularni ham ajoyib xalqimiz hammasini biladi agar ijodkor odam o'zingiz xohlagan ashulani qo'ymasangiz qanaqasiga u eshitirish yaxshi chiqsin tepangizdan birov turib mana qo'shiqni berib turinglar endi deb tursa-yu sizga o'zingizga yoqmasa u rejissyor redaktor qaysi qo'shiqni qo'ysagina odamlar eshitishini juda yaxshi bilasizlar-ku to'g'rimi ilohim sizlarga o'xshagan ana shu muhabbati bor san'atga yaxshi san'atga muhabbati bor ijodkorlar omon bo'lsin Huvaydoni bir g'azali bor muhabbatdan muhabbat bo'lar paydo muhabbatsiz kishidan qoch Huvaydo siz bilan bizni bog'lab turgan narsa ana shu
san'at degan muhabbat. Mana shu muhabbat bog'lab tursin. U bog'lamasa masalan deylik, men aminmanki, meni ozgina o'sha ikki yo'l aytgan qo'shig'im sizga ma'qul kelmaganda siz meni betga chaqirmasdingiz. Qaysidir tinglovchi sizga bir qo'ng'iroq qilmaganda, shu palonchilar bilan bir uchrashuv qilsangiz demaganda meni chaqirmasdilaring Farg'onadan. Meni baxtim ham mana shu yerda xolos. Odamlarni, xalqimizni yo'qlab turishi, muharrirlar, rejissyorlar yo'qlab tursin ijodkorni. Yo'qlashini o'zi san'atkorga uzoq umr baxsh etadi. San'at sohasi juda ham murakkab, o'zidan o'zi qo'shiq kelavermaydi. Hayotda o'zini bir murakkab tomonlari bor. Ana shu murakkabliklardan o'tgan odamdangina yaxshi qo'shiq chiqadi. Hamma yo'g'i zo'r, muhayyo bo'lib zo'r yashagan odamdan yaxshi qo'shiq chiqmaydi. Chunki unga dard bo'lmaydi. Dard o'sha ko'p dunyoni pasbaladini ko'rgan odamdangina mana shunaqa bir dardlik, hissiyotlik narsalar chiqadi. Bu hozirgi yaxshi qo'shiqchilarimiz ham yoshlar ichida bor, xudoga shukr. Lekin bilasizmi? Lekin vaqtini o'tkazib, 2 yil etar, 5 yil etar, menimcha ovora bo'lishib boshqa ishlarni qilgani yaxshi bo'lar. Bu san'at bilan xalqimizni zabt etib bo'lmaydi. Bekarga ovora bo'lishyapti xolos. Bekarga hamma yo'qni bulg'ab, san'at o'sha koridorlari, bo'sh koridorni shu egallashib olishib, aqa yugurib, baqa yugurib, yo'q, bunaqa bilan g'alaba qozonib bo'lmaydi. San'atda tanish bilish moddiy tomon juda ham katta rol o'ynamaydi. Eng birinchi iqtidor, o'zida bo'lgan talant kerak. Talant bo'lsagina ro'yobga chiqadi. Men yoshlarimizdan ham Kamoliddin Rahimovlar chiqishlarini tilayman. Tavakkal Qodirovlar chiqsin, O'rinboy Nuraliyevlar chiqsin, Qobiljon Yusufovlar chiqsin, Mahmadjon Yo'ldoshevlar chiqsin, Orifxon Hatamovlar chiqsin, ustozlarga o'xshagan. Lekin bu uch baholik san'at bilan bekorga ovora bo'lishib yurishibdi deb o'ylayman. Bu bilan bo'lmaydi, qolmaydi u san'at. Qolmaydi, yarim yil, 3 oylik, bari qo'shiqlar bir xil. Mumkin emas-ku. Bizda o'zbek qo'shiqlarimizda qanaqa tomirlari bor. Oddiy misol mana: "Ey o'g'il, haddingda tur. Otang seni sotganda ham." Qarangda bu bir-biriga bog'liq. Bu asli deylik ustozlarimiz ham olgan qaro ko'zim kelum mardum. Qarangda bu o'xshashlikdi. Qaro ko'zimdan yarimini olib turib qolganini bastakor o'zinigini shoirxonakalar o'zining narsalarini qo'shgan. Orifxon Hatamovdi odamlar Jo'rahon Sultonovlarga musiqa qilib bergan ustozlarga qarang, bunda bunaqa bastakorliklar qarang. Oddiy misol: "Sensan sevarim hoynon. Hoynon ma." Qarang bular ashulalarni. Bu bilasizmi, bularni dod deb eshitasiz, bunaqa ashulalarni. Ilohim, mana shunga o'xshagan ashulalarni eshitadigan tinglovchilarimiz omon bo'lsin. Bu zamonni naf yiqilsam ayb qilma ey rafiq, ko'rmadim hargiz netayin bu zamondan yaxshilik.
kırmadım hergiz netayım bu zamandan yaşlılık Dilrabalardan yamanlık keldi mahzun könlüme Dilrabalardan yamanlık keldi mahzun könlüme Kelmedi canım hiç aram candın yaşlılık Kelmedi canım hiç aram candın yaşlılık Yaşdın kürdü yamanlık asır köp İmdi köz tutmak ne yani Her yamandın yaşlı İmdi köz tutmak ne yani Her yamandın yaşlı Bağır ilge Yaşlılık kılgılık imdin yaşı yok Kim digeyler dehrara kaldı karar Yaşlılık ahli cihanda isteme babur gibi Yaşlılık ahli cihanda isteme babur gibi kim kırptır iyi könül ahli cihandın yaşlılık Kim kırptır ey könül Ahli cihandın yaşlılık Avvalo muxlislarimga men radiosini hozirgi soatda
soatda o'chirmay eshitib turgan muxlislarga men avvalo minnatdorchilik bildiraman. Sizlar meni bir marta yaxshi ko'rsalaring, men sizlarni 100 barobar yaxshi ko'raman. Agar sizlar bo'lmasalaring, men kimga shuni aytaman? Ilohim, xonadonlaringda yaxshi kunlar bo'lsin. Dunyoda san'atkor uchun shinavandadan ortiq odam bo'lmaydi. Shinavanda odam bor butuni hadiya qilib yuboradi qo'shiqchiga. Siz nimani aytgan bo'lsangiz, hammasini yoddan biladi shinavanda. Balonchi ajillarni, balonchi ajillarni aytib bering dedi. Bunda endi qo'shiqchi o'shanchin 2tami, 3tami zo'r qo'shiq yaratib qo'yish kerak. Qolgan qo'shiqlarda hali qo'shiqlar yetalab, lekin ichida yuradi. Poytaxt radiosini ijodkorlariga men o'z tashakkurimni bildiraman. Vaqt ajratib, men bilan suhbatlashib shuni magnit tasmasiga yozib olib qo'yibsizlarki, hammasi yaxshilikka bo'lsin. Xudo xolasa, tez-tez chaqirib turinglar. Labbay deb biz ham, chunki ijodkor ijodkor bilan gaplashganda bir ichidagi dard hasratlarini bir yozib, bir gapirib oladi. Ana shu nima deydi? Ana shunaqa yaxshi dardlar bo'lsin. Ijodiy muvaffaqiyatlar tilayman. Shinavandalaringiz soni undan da ko'paysin. Men Toshkentga kelganimda Poytaxt radiosini eshitaman, Mashal radiosini eshitaman va hamda birinchi kanalda radiosini eshitaman. Sizlarga men yana bir karra rahmatlar aytaman. Oilalaringiz bilan tinch bo'linglar, hammalaringiz bilan xursandchilikda, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Açar, kimlerdir yapar, kimdir melham bular, kimlerdir kapar, kimdir eşik açar, kimlerdir yapar, kimdir melham bular, kimlerdir kapar. Kimdir sakin derya, kimlerdir çöper. Kimdir sakin derya, kimlerdir çöper. Günü umur derler, kunduzli tülli. Hayratlar, buni umr derlar.
günler kündüzli günli ünür dirler şadli kaygulu halkım tamam ben bunu